Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roliklarimiz Andijon viloyati Asaka tumani, O'zbekiston bozorini yorog'ida o'rta tojiydi. Hamma biladi, agar kimdir O'zbekiston mol bozoriga kelgan bo'lsa, O'zbekiston bozor deb lakassa tashlasangiz ham o'zi olib kelib, o'rta tojiy deyiladi. 2024 yil 31 iyulli hafta kuniga chorshanba. Kuninglar xayrli, barakatli, umringlarga, xonadoningizlarga, chorvalaringizga baraka tilagan holda biz video roliklarimizni boshlaymiz. Qarab turinglar. Dehqonlardan bo'lsin deysizlar, dehqonlarda. Mana hozir hamma yo'qlarini, narx-navolarini, nechta suti borlarini o'zi kelinoyim ham gapirdi. Kelinoyim hozir 3-chi bolasida 14 ta 15 ta sog' olgan ekan. Endi hozir ach tuqqan payti 3-4 ta sog'ib turgan ekan. Mana bu bola novoz emib yurganda telefon nomerlarini endi yetalasak bo'ladi, Eliyorbek deyapti. Yaxshi niyatda sotilyapti, to'y boshlab qo'yibdi. Inshaalloh bunaqalar mahnaqaga asqatmasa qachon asqatadi? Bu bolani ko'ryapsizlarmi? Karobka bo'lib, pachka bo'lib yotgan. 4-chi bolasi tish bosmagan. 4-chi bolasi rasa sut berishga kelgan, yo'llari ochilib, yuvoshligi o'tayam yuvosh, ko'rib turibsizlar. Ayol kishi erkak kishi tanlamaydi. Kelasizlar, mana shu yerda xohlasanglar tepasida savdo qilasizlar. Hali moling bormi? Bor deydigan darajada zo'r. Bolani yirtib qo'ygan. Bitta xunajin, bitta novvos tug'adi ekan. Mana bunisi o'zini bolasi ko'rinib turdi, yalab turibdi. O'zini bolasi bo'lmasa yalamaydi. Bolani ham yirtib qo'ygan. 26 kuni iyulda 2 oylik bo'libdi. 2 oylik bo'zak, ko'rib olinglar. Yana 2 oy emizsanglar fildan ham baquvvat bo'lib ketadi. Telefon nomeringizni aytib beringda. 93lik. 416. 37. 52. Telegram, WhatsApplar bor. Agar kimdir mana dehqonlardan olaman deydiganlarga, dehqondan qurt qumursqa ham foydalangan. Buni hamma biladi. Dehqonlar qimmat aytadi, arzon sotadi. Buni hamma ham biladi. Bunga narxiga keladigan bo'lsak, 35 million narx aytilyapti. Aytilgan baholar muhim emas. Kelasiz, ko'rasiz, yeb ichishlari, sog'liqlari hamma yo'g'iga javob beradi. Hoji tog'am yetalasak deyapti, Eliyorbek deyapti. To'y boshlab qo'ygan, hamma yo'q maytlarni bo'lgani uchun yetalamay qo'yaveraylik dedi. Xudo xolasa moling bormi? Bor dedi. Endi xudo xolasa 3-chi bolasida kelini ham 14 ta 15 ta sog' olgan. Muqarrab bolani ham xudo xolasa. Bunisida yana ham ko'payadigan paytiga kelgan 35 million kami bor. Kamisilarda. Bemalol kelib, misol bozorga olib chiqsa ham o'zingizlar bilasizlar, bolasi novvosda qiziqishadi. Ko'proq. Chunki qo'ldan qo'lga o'tsa, siz bilan menga o'xshagan dehqonlar mashinaga 500 ming yozib ish qilmay qo'ygan, bozorda 1 millionga ish qilar. 1 million qimmat bo'lib qoladi. Ha, 1 millionga bunday hisoblasangiz 10 kilo, 13 kilo go'sht beradi. Bu degan 3 turoga yetadi deganda. Ha, agar kimdir safarda bo'lsa, plastik kartalari bor. Akaga aloqaga chiqasiz, men o'zim ko'zim bilan ko'rib turibman. Tishlari lapatki, bu bitta joyda turgan. Tish bosmagan. Chandillarini ham ko'rib turibsizlar. O'ta ham dahshat, haqiqiy sutonligi bilinib turibdi molda. Hech qanaqa dimlanmagan. Boricha ko'rsatyapmiz. Agar video roliklarimiz yoqqan bo'lsa, do'stlarga ulashib qo'yinglarda, siraz aloqaga chiqinglar. Yana bitta aytib bering. Telefon nomeringiz? 93lik. 416. 37. 52. Ko'ryapsizmi, bolani qonni to'q, suti ko'pda. Chunki bilinib turibdi. Sababi agar bu bayliq bo'lganda yoki bo'lmasa dimlanib yotganda mana uni keltirib bo'zak chapillatib solasizdi. Hech qanaqa bu yerda bu akani nomerini ham ko'rmagansizlar. Moli ham internetga chiqmagan, o'zlari ham chiqmayapti mana. O'zingizlar ko'rib turibsizlar. Lekin moling bormi? Bor deydigan darajada zo'r. Havas qilganlar mana yaxshi niyatda sotilyapti. To'yga, to'y boshlab qo'ygan. Mana xudo xolasa sizlarni ham hissanglar qo'shilib qoladi shu to'yga. Bizning hissamiz hozir qo'shildi, sizlarga ham qo'shilib qolsa juda ham xursand bo'lamiz. Yuvoshligiga, chandilligiga bemalol. Tutaylari ham katta-katta, oralari ham juda ham keng. O'zingizlar bilasiz, orasi kengdi. Suti ham, qaymog'i ham zo'r bo'ladi. To'rovi ham ishlaydi, kelaveringlar. Chunki dehqonlarda unaqa bo'lmaydi-yu, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Albatta, ko'rganga pul yo'q. Kelib, o'z ko'zingiz bilan ko'rib, savdo qilaverasizlar. Xudo xolasa biz qo'limizdan kelganicha obzor qildik. Yoqqan bo'lsa laykni bosib, do'stlarga ulashib qo'yish esdan chiqmasin. Eliyor rizo obunachilarga arzon qilib, yo'lida qilib beradi. Bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketmaydi. Hammamizga nasib qilsin. Kamida mana shunaqalari bo'lsin. Bitta xunajin, bitta novvos tug'adi ekan. Mana bolacha, buqacha. Xudo xolasa keyingisida qo'ysanglar, xunajin tug'ib beradi inshaalloh. Chunki 4-chi bolasi ekanda 2 ta xunajin, 2 ta novvos tug'qa. Baqbaqlari ham tumshig'ini oldigacha borgan, chaqini ham kuydirib qo'yadigan paytga kelib qopti bolachani. Qiziqadiganlar bo'lsa kuydirib qo'yaverasizlar.